Endi siz ham qimirlaydiganni ochasiz-da, от души. Shunaqa, shunaqa. Orada. Hamma qiziqyapti shu qimirlaydiganga. Lekin o'g'ilcha xuddi o'zimda. Qiz ko'rsa bo'ldi, otani ham cho'plik bo'ladi. O'sha mana shu sezondan keyin faqat qimirlaydigan kelyapti. Ikkita ultimate shunaqa keldimi? Qimirlaydigan bo'lib. Yoki uchinchisimi bu? Yo, yana bitta как Marmorisga o'xshagan bitta qora kiyimli kelgan edi. Boylarga alohida kelmagan bo'lsa. Вот mana. Bo'lmasa ketdi, 750 ham kutib turgan ekan Optinkis. Xo'p, hammaga assalomu alaykum. Boshdan gapiraman. Qani go. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Durnoy Gaming. Bugun biz sizlar bilan qiladigan ishimiz yangi Ultimate kostyumi kelgan и yangi M416 ga skin kelgan. Shularni birgalikda ochamiz и hammasini сразу shu joyini o'zida full qilib qo'yamiz. Keysga kiraveramiz. No. Ha, real PUBG bo'ladi. Shunaqa bizga Hamma shu yerda. yaqindan yordam berayotganlar uchun rahmat. Oldindan hop, Ijodingizga omad. bo'lmasa nimalari bor ekan bu yerda. Hazil. Aka, aka. Mas, o, yomon. Yaxshi. Aka, birinchi taktika mandan bo'lsin, birinchi taktika mandan bo'lsin. Yo. Optinkis qanaqa bo'lishini tasavvur qildi hamma. Ha, birinchisidanmi уже? Man hozir Akkaunt bitta ochdim, вообще ikkita ideal. moneta berdi manga. Давай, давай, taktika beringlar. Hop, bo'lmasa hozir biz shotimizda atigi 100 ming bor. Hop. Без пропуск или qanday? Atiga 100 ming. Atigi 100 ming. To'xtab tur. To'xta, atiga 100 ming. O, menda 10 100 ham yo'q nima bor? Katta UC sololmayapmiz endi hozir. Shuning uchun hozircha yetib turadi hozircha shunaqa. Так, Aka, пропуск o'chirib 10 talik. Пропуск ni o'chirib 0 UC ga. Ha, shu 0 100 10 talik ketdi. Ha, bu siz. Bam. Hop, boshla. Voy, shok. Ну, hozirgi payt Hech 3x kim bilan. kelmagan taktika. 0 3 3. 3x bor, ko'zingni taqqanda ham opam ko'rib o'tirgan. Bizda kraskalar. Aka, qarang, aka, eshiting, eshit, ko'zlarim bilan. Siz oldin eshitdim. Uchta bittali oching пропуск bilan, boya ultra yaxshi tushirdik shu bilan. Uchta пропуск bittali oching. Hop, Nima boya? ikkinchisi, bu bilan uchinchisi. Qarang, 10 talik bitta admin qiling. Hop, Admin qiling, oching endi. endi ochib olamiz. Bor yo'qoli. Yo'qoli. Va Hop. Do'stlar va futbol Yaxshi. Birinchi monetkamiz bor. O 5 ta 10 talik skip bilan подряд. Mana shunday. 5 ta 10 talik bilan bitta material. Open tezroq tugatsin. Da. Open case bizda bugun uzoq bo'ladi, chunki ikkita akkaunt bor, ikkalasini ham qilish kerak. Ovozi o'chdimi? Oltinchisida уже bor. 7. 7. Anaqa qilingchi, anavi bittalikdan uchta ochib turib, ikkita o'ntalik без пропуск ham ochingchi. Ko'raylik, без пропуск ham. Почти пропуск bilan bir xil u. Hop, без пропуск. Ikkita. Ya'ni 137 taga ikkita moneta. Ajga taktika bitta deyish. Oh, Ana. ryukzaklari ham bittada. Birinchisini o'zi yo'q beradi. Garant. Mana shunda ham сразу X ga nimasini ultimate beraveraman. Yaxshi, molota berdi. И плюс yana nimadir. Hop. Videoni tashlab oling. Hozir. Пропуск. Qarang, anaqa qilingki, uchta пропуск bittali oching. Endi to'xtang, bu o'chir ovozingni real. Biroz soat gapiraman. Uchta bittali oching, ochib tashlang. Пропуск bilan. Hop, Oching, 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 oching. ikkinchisi, вот uchinchisi. Ustiga kiring, ustiga kiring. Ustiga. Ha, qaytib chiqing. Hop, Oling 100 ming yuz. Endi 10 tali oching. 10 tali Va пропуск. hech nima olmang. Molota. Borgin, bor nariroq o'yna. Boking, boking. Yuzi kamayadimi yo'q? Men ko'zimga ko'rinmayaptimi? Monitorga yaqin kelib o'tiribman shuning uchun. Mana bor. Mana balla bilan kelishgan holatda bu kamaymaydi. Bermasam Oh, aytib всё. ketaman. Ana, ko'rdingizmi? Gapirdim. Siz ko'proq shu gapingizni aytib tursangiz bo'lar ekan. Ketib qoldi o'zi. Ha, shu. O, всё, nima tushdi? AMK tushdi, вот, birinchisi. Ha, bu tekin ekanda, beraverar ekanda. Abdus kelgan beraver. Tekin ekanda deydi. 10 ming yuzidan ko'p yuz ishlatildi bu yoqda. Ketmayapti. Yo'q, ko'payib ketyapti naborot. Hali 90 ming edi. To'qqiztasi kerak, Ermindan, to'qqiztalikdan. Nechi bor o'zi endi? Ko'p. Hozir 85 ming qolibdi. Opa, lekin Raqamlar ko'zimga g'alati ko'rindi. Hop, bitta material. 7000 ga qoldi bu. Qaraydi, real. Oy, yo, yaxshi уже. Gapirmaymi, jigar? Без пропуск. Voy, бля, buzdi bolalar. Типа, tushmaydi. Mana shu joyda ultimate tushib qolmadi, yaxshi. Menda aka Mirmuhsin gapirdi, kim gapirdi? Hamma hech qilyapti. Kirmang shu Discordga. Kirmay bitta. Bitta bor. Да. Ultimate. Hop, ultimate'da o'zi ham tushib bersa zo'r bo'lardi. Nima bu? Uy. A. O'xshadi. Mana shuni berib yuboradi. Qanaqadir AWS'lari bo'lsa kerak. Voy voy voy. Yana bot, yaxshi. Mana bitta bosganda aniq qimilar ekan anaqa. Gliderga ham tushib bersa yaxshi bo'lib ketardi. Glider yo'q. O, yomon qimilarkan hozir. Ana. Vo, Заказ moy, заказ mana. Заказ olsami, to'rt bitta kerak edi aka. Да. Hozir. Endi mana shu Yaxshi, joyda bitta ultimate пропуск ham. bilan. Mana shu ultimate tushib yuborsa zo'r bo'lardi desam, yo, material. Yaxshi, material ham yo'q bu akkauntda. Narsalar olsa bo'ladimi? 3 marta chiqsin, deng, ekranga qarab chiqsin, chiqsin, chiqsin deng. Yaqinroq olsa bo'ladimi? Chapda yonib turgan. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi, tushsa. Zo'r, mana lekin zo'r beryapti. O'shalarni olib turib keyin bossangiz beradi. Да, lekin shunaqa qilsa ham bo'ladi. Materialimiz ham bor. Hop, a, уже Ha, 10 ta. hali tushmadi, e? Yo, tushirib qo'yaylikmi shuni? Ko'raylik, ochib. Ultra. Ochib ko'raylik. Bitta ochaylik. Hozir tushmaguncha. Material. Yaxshi. Да, material baribir kerak bo'lsa ochganingiz yaxshi. Ultimate berib yuborish ehtimoli bor. Attiga 100 materialim bor. 6 ta material plyus o'tilyapti. O, o. Ya bu akkauntda yo'q ekan material. Bosish Ya, kerak endi. Bu akkauntda hozir shu materialni ko'raylik-da. Nechta bor? La, siz boy 75 ming yuz edi, yana 75 10 bitta. 13 ta bor ekan. 37 ta material kerak sizga. Bosavering. Да ну. Qilishga. Bu 85 ming edi hozir. Va man Hop. Yaxshi, hozircha. 30. Yaxshi, hozircha hech narsa bermayapti. Nima bu? Ryukzak. Ikkita bir emas. Yo, bu ryukzak adashmas. A, bitta moneta bo'lar Да, ekan. anaqaga aylanadi anaqiga. Mana shu ultimate o'zini berib yuborsa yaxshi bo'lib ketardi. Bu yerda manimcha ultimate mana shu Granata. 5 ta oxirgi 5 talikda beradi. Mana ketdi. Hop, bu birinchisi. Bitta material yana. Material. Ana ultimate. Yeah, sumka. Yo, yana sumka. Yaxshi, bu ham bitta material beradi. Bo'laradi. Bitta yo. Qarang, man Uchinchisi. taktika ham eshitdim. Bu уже to'rtinchisi, hozir yana bitta qolyapti. Bo'ldi. Ha? Aytgan qilib qo'ydingiz, to'g'rimi? Вот, ultra aytganlar u 5 tada oxirgisi tushadi deb. Ну, moneta tushdi. Yaxshi. 3 ta moneta, 3 ta moneta bor. Ultra aka, akajon qatorganz bilan taktikalardi. Balo ham bermayapti-yu. Qara, qalay. Aylanib ketdi. Подарка kiring aka. Qatga? Aka, ikkinchisini ham chiqarib yubordilar, bo'ldi aka, uzr. Qatga aytayman nima bo'ladi. O'sha kiring aka, o'sha kiring-da. Hop, Подарка kiring, anaqa обмен ga kiring, обмен ga kiring, обмен ga kiring. Aha. Voy, Hozir. o'sha kirib, обмен ga kiring. Ultimate'ni kiying. Aka, noto'g'ri yo'ldasiz. O'chir ovozingni, Mirmuhsin, chakang o'chir. Bizda aka, tushmaydi aka. To'g'riroq chiqing. Bunday qilaylik. Rank upni X bosing. Stakansiz yo'qmi? Jam tur, X bosing. Aha. Ha, bittali пропуск ni oching. Hop. Oh, Keyin 10 tali oching. Yaxshi. Пропуск bilan. Yo, endi bo'lmadi bu. Taktika shu Birinchisi. edi. Ha, bo'ldi, shu uyda. Вот. Yaxshi. Yaxshi. Qara, Mirmuhsin, ovozing o'chsin. Jim o'tirayda, taktikani eshiting. Taktika miskin deydi. Bosing, bosing jigar. Ol, beradi mana. His qilyapman mana. Kelyapti mana yo'lda. Beradi, lekin yomon beradi. Bersa. Qattiq bera olish. Ana. MK yana bir marta berib yubor, zo'r. To'rtta. To'rtta, Yo'q, to'rtta. his qildim dedim, o'man. Yo, to'rtta hisobladida, jigar. Ha, real zo'r siz, jigar. Matematika ustozi manimcha kirgizmagan. Barakali material ekanda. Manimcha bitta maydon o'zidan qo'shib yubordi bonus qilib. Тупой. Hozircha hech narsa bermayapti bizga. Bilasiz, albatta not ultraga. Хорошо. Без проблем. Tashlaymiz, tashlaymiz. Хорошо. Хорошо. Voy блин. Хорошо, mana deganda. Ketib ketdik. Yersan dedilar. Shu joyida, ну, narigi akkauntga kirganda bitta narsani sizlarga ko'rsatib ketaman. Shu популярность bo'yicha. Ha, Ha, bo'ldi. Топовый reytingdami? Ha, топовый reytingda ham и плюс sizni ham reytingingizda. O, yo'q ey. Qarang, qimirlashini. O'zbekistondagi bo'lgan akkauntlardanmidi u? O'zbekistonda oldin bo'lmagan, adashmasam, bu akkaunt faqat rentga kirgan. Glider berdi uni. Reytingimda qanaqa qilaman? Ну, короче, bilmayman, siz bilan qanaqadir tanish odam bo'lgan bo'lsa kerak akkaunt eski egasi. Ha, ultra. Abdulaziz aka. Hech vaqt keldi ultra. Qarang o'sha. Abuna eski akkaunt. O'shani aytyapman, qaysi O'zbekistonda bo'lgan bo'lishi kerak bunda. Ha, abuna eski akkaunt. Ha, bo'ldi, mehr ko'rsa keyin qilasizlar uni. Qanaqa? Hop, 22 ta bo'libdi уже. O'rinda turadi популярность da. 60 61 mi, 62 da. Ha, bo'ldi. Popularizingizga kiring, Bo'ldi. ikkinchisi O'zim turibdi. ya, bo'ldi, ha, o'zimni oldin o'ynagan akkauntim ekanda u bo'lmasa. Ha, может быть. O'zingiz O'zim o'ynab, o'zim topga olib kirgandim, u популярность reytingi 50 o'rinda turardi. Aynan. Hop. Nima qilaylik, olib beraylikmi или bosaylikmi? Och, Да. och, Oravering, material yetadi manimcha уже. Material u yoqdan ham olasiz, anaqalar, mayda materiallar. Abdulaziz aka o'zi Hop, buni sotib olamiz. Да, qildim hozir yana bitta akkaunt. Ey, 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 ey. Aka, Вот и 3 videoni olyapmiz hozir. Ertalabdan. To'rtinchisini ham olamiz. 27 ta, Abdulaziz aka akkauntga open case qilasiz ha. 43 ta, все, yetar ekan. Aka, yeb to'ymay, yana ham to'ymas ekanda, aka, sizga tegishli emas u, просто o'zingiz uchun olmang. Так, bo'lmasa оружие ni сразу ko'tarib qo'yamiz. Да, Yana Bizda ikkisi yo'q. mana. Rahmat. Rahmat, rahmat. Nechta оружие? Ha, ko'rinmayapti yonda. Nechta оружие bunda? Bunda 220 ta. Kam ekan u, мусор, fu, fu. To'g'ri qo'yilmabdi-da. O'zingda ikkita оружие o'zi. Hamma оружие bor ekan xolos-ku degandek bo'ldi. To'g'irlab 500 bo'ladi. Hop, Ya bo'ldi. Ko'rinmayapti. Nechta yetmayapti? ну, sal kichkinaroq qilib qo'yamiz. Ozgina. Ya, o'tiroq qol. Так. Bizga yana 6 tami? Ha, yo'q, bizga краска yetmayapti ekan bizga. Ha, material. Siz endi Anaqaga kiringda, yo'q, bunga emas, nariganiga kiringda. Shu Bumi? Pixelsongami? Ha, shunda ana обмен qilib yuboring. Обмен. Bitta bor ana. Oh, Voy onasini. Просто ochsa ham Bo'ldi. uchta material tushib qolyapti. Topaylikmi? За что? Yo, mana omadchi, man PUBG'da omadchi Olavering. Boyligi beradi. Ya'ni bizga o'sha faqir va bechoraligi bunaqa narsa yo'q. Ha, battar deb ketdi. Ha. Hozir man uni 660 100 ga 10 ta ochib, 10 ta краска berdim. Faqat краска ni оружие m yo'q bo'lsa, qayerga ko'taraman? Краска mana donatorlarga berdim. Donator deb o'ylaganda. Sizni Ha, yo'q, yana Siz ham ishonmaysiz aka, donator degan gapingizga banga ishlatgan hozir o'zingizga. Aka, man bu 53 100 ga qachondir nol bo'lganmi? Bu ana qizlik paytidami, qachondir tam. Bo'lib turadi иногда. Ну, uzoq muddatga emas. Ha, bilaman. 2 minut bo'lsa kerak. Shunaqaroq. Ну, 1-2 kunga cho'zilib qoladi, иногда akkauntda вообще UC bo'lmaydi. Ha, o'sha hayotlarni aytib turibdilar, bekor so'ramman borib. Voy. Краска oldi, shuncha marta краска oldi odamlar. Oh, nima qilish kerak? Dam olamiz va mana shuda muammo donatorlarda. Вот и всё. Gapirilmayapti, nima o'zingiz qo'shib Donator bo'lgim kelyapti-da. Xo'p, bo'lmasa bu akkauntdagi open case'imiz tugadi. Ну, 50 ming UC ga, 47 ming UC ga уже hamma narsani full qilib bo'libmiz biz. Hozir yana bitta 100 ming UC bor, uni ham tugatish kerak. E, xudo. Odamlar 100 ming, 100 ming pulmi? Qayerdan tashlayapsizmi? Shunaqa. Xo'p, bo'lmasa men hozir akkauntni almashtiraman и сразу open case ham yana boshlab yuboraman. Albatta do'stlar, hozir biz sizlarga 100 ming UC open case qilaman. Sizlar bilan Uzi va Aziz. Xo'p, bo'lmasa akkauntni ham almashtirib oldi. Endi bunda ham hammasini olishimiz kerak. Atga 6 xonali 100 ming, 100 ming UC bor. Bunda ham shunaqa. Xo'p, bo'lmasa сразу boshladik. Bu akkauntda xo'p 6 ta o'zi monetasi bor ekan. Ha, olib qo'yilganda. Xo'p, bo'lmasa сразу boshlayveramiz. Так. Aka, qarang, bitta ochib tur, och. Oy. Oy, ertaroq achish kerak edi. Ha, endi aytaverinchi. Bitta uchta пропуск ni oching, bittalikdan. Aha. Ochib bersin. Yana och. Так. Okey. Qarang. Bu uchinchisi. Hop. Bitta 10 talik пропуск ni oching. Aha. Wow. Ha, nara bo'ladi. Ryukzak, qarang, bitta birinchisi. Без пропуск 10 talik oching. Ha, mana tushish kerak hozir. Qo'yingiz. Kichkina materialcha. Sizniki ketdi. Qarang. Пропуск bilan to'rtta bittalik, keyin без пропуск bitta 10talik oching. Bo'lgan bo'ladi. Kostyum moli. Ya, u любой bo'ladi. Man taktikam deganman. U Пропуск bilanmi? Ha, пропуск bilan to'rtta bittalik, без пропуск bitta 10talik. Ikkita, uchinchisi, O'zimni osib yuboraman. Hatto Osib to'rtinchisi. yuboraman. Без пропуск 10talik. Ha. Hop, mana ketdi. Nima tushar ekan bunda? Aka, qo'ling, aka. Yana bitta oching o'zingizni. Hop, yana bitta без пропуск. Bo'p, yana bitta oching. Mana bu yerda emas. Yana bitta. Ketdi, mana shunda tushdi. Man charchabman. Уже hammani adashmasam uyqusi kelyapti. Qarang aka, mana bunaqa qarang aka, bitta 10talik пропуск ni oching. Bu uzoq so'zlar, lekin samarali bo'ladi. UC kiring, qaytib chiqing UC kirib. Bay, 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 boshladi bu. Hop. O'chirsa qaytib chiqing. Yetti. Uchta bittali oching. Hop, Oching, oching, ikkinchisi, oching. uchinchisi. И bitta 10talik aka пропуск ni mana tushdi. Qani, любой ga javob. Tez o'q. Uchun hali davom etadi bu, hali davom etadi. Aka, mandan bitta taktika. Qo'ysanglar, nosini yopib qo'yinglar. Hop. Bitta taktika eshitmang. Shu fazani og'zini umuman eshitmang. Ana shu taktika. Eng yaxshi taktikam shu. Agarda Eng zo'ri. eshitib qolasanglar, birra bosinglar. Hozir Mana man nima dedim, aka, man nima dedim? Вот. Вот, nimadir tushdi. Adashmasam MK, MK. Aka, faza MK ni сразу berib yuboryapti. Bo'lmasa hozir o'tib turaman, ko'ramiz nima tushar ekan. Qarang ekan, taktika mana tushadi. Ikkita tez 10talik oching. Tez, tez, faqat tez, tez. Вот. Ha, bo'ladi. Qarang. Ну, естественно. 10talikdan 10, bittalikdan 10 ta oching, пропуск bilan bosib tashlang aka, bosib tashlavering. Bir. Azart, azart, azart. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Borgan sari o'lib 9. Qarang, 10, to'xtang, UC kiring, UC ga kiring, UC ga kiring, UC ga kiring. Chiqing. 10talik пропуск bilan mana bir nuqson og'zingni o'chiraman agar hozir tushsa narsa. Вот. 10 ta пропуск bilan aka. Bo'ldi. Qani, ketdi mana. Aka, iltimos, Aka. aka, eshitmang. Alo, alo, eshitmang buni. Eshitmang Anaqa buni. ayvonjis o'ynanglar, ikki o'yinglar. Yo, ayvonjis emas, bo'lmasa mana bittadan ikki o'ylar 10talik ochtiramiz. Kim qaysi Ha, biri вот. tushmasa, iloji bo'lsa ikkitasiga ham tushadi, ikkitasini ham Discorddan chiqarib olaylik. Yazar. Mayli. Вот. Mayli, jigar, Всё, ketdik, тогда. gaplashib o'tiramiz. Ha. Nima? Ikkita tushdi bunda. Yaxshi. Vo, mana man aytdim, mana ochinglar deb. I Ketamiz deganingizdan keyin tushib qoldi чё-то bu. Ha, qarang, bir nuqson ketkazib yuboraman, qarang, ketkazib yubordim, oching endi. Ketkazib yubordim. Material. O tushdi, tushdi deylar, tushdi deylar, tushdi deylar. O Mirbo'qson tushdi, тупой tushdi. Tushdi. Mirbo'qson. Bo'ldi, gapiraverman, jigar. Men unda ha bo'lib qolyapti. Xafa bo'ldim. Sizga jo'n-jo'n gapiraymi? Tikmay bo'lib gapiring, o'zim. Voy bir. Bu чё-то nimaga tushmayapti? Aka, Bitta yana qarang, moneta bor. To'xtang, to'xtang aka, to'g'irlamasak bo'lmaydi. Lucky spindan bitta chiqib Uni turib. to'g'irlamasak bo'lmaydi. Ruletkadan bitta chiqib turing. Yana bitta 10ta. Endi просто так, qani. Yaxshi. Nima dedi? Kimdir Qarang, aka, gapirdi. yana bitta kirib chiqing, yana bitta kirib chiqing. Hop. Kiring aka, kiring. Qarab chiqib qoldi. Endi aniq, endi anaqa kiring, anaqa adminga kiring, tim turinglar, tim. 10talik, o'shanga kiring. 416 ushlang, pul qiling, qaytib chiqing. 10talik пропуск bilan mana okey, okey mana tushdi. Bu tushmasa men o'zim osib yuboraman. Bo'ldi. Qala tez. Ketdi. Man taktika aytaman, to'xtangda, chiqingda. Omaraga kelasiz. Keysdan. Keysdan chiqingda. Rejimni o'zgartiring, boshqa TDM ga nimaga qo'ying. Bo'ldi. O, mana eski taktikalar. Bo'ldi. Kiring endi. 3-4 ta oching, 10talikdan cho'chimasdan. Без пропуск oching, iloji bo'lsa. Oh. O'zi Birinchisi yaxshi. Без пропуска ham oching ikkita. Bu birinchisi. Bitta ham tushdi bitta. Ko'ryapsizmi? Oo. O'zgartirdi, bo'ldi ana. Yana tushsa o'ltirlar kelma, tan beraman sizga. MK tushdi, MK tushdi, MK tushdi. Uzr. Shu mana bilan shu real faza gapirmay turishimiz kerak shekilli. Ya, реальный. O, glider tushdimi nima? Ha, yo'q. Bu ABS ekan qanaqadir MKniki. Baribir o'ynash bilmaysiz, o'ynaymiz aka, shunga. Hop. Mana aka, chapdagi narsani olib keyin bitta otish kerak o'ntalik. Chapdagi narsani hammasini olib. Buni olamiz. Hammasini go. O'ntalik aka, mana пропуск bilan katta aka. Nechta yer oldi? Любой xo'roz go'yin, любой. Пропуск bilan только bosamiz endi. Раз, bo'ladi-yu, bo'ladi-yu. два. Hozir bunda qarang, materiallar bor edi-yu, bunda дальше bunaqa ochib tashlash shart emas, manimcha уже olsangiz ham bo'ladi. Ну, olamiz. Yetadi. Olib qo'ying. Glider ham tushmadi adashmasam. Bor, но endi baribir hamda. Gliderni ham olsangiz bo'ladi. Chunki baribir borda anavi material 100 tadan ko'p bor edi-da, kechagina ko'ruvdik, esladimmi? Так, otamiz. Video? Hop, mana uni adminga ishlatib yuborsangiz bo'ladi. Ha, uni AWSlarni olamiz. Xo'p, bizda nechta material bor ekan? 147 ta material, Xolos. 1080 ta краска bemalol yetar ekan. Hop, kraskada muammo yo'q ekan. Aha. Ha, hech narsadan muammo yo'q. Xo'p. Bunda nechta оружие? Ha, bunda 222 ta. To'liq ekan почти. Nimaga kam? Ikki dona оружие yo'q, qanaqadir. Но, qolgan hammasi full. Anda 223 ta ekan. Men qil. Номер 1 man ekan. Uzr. Xo'p, bo'lmasa сразу ko'taraveramiz. Menda bitta yo'q-da. Qaysi оружие yo'q ekan sizda, Abdushi? Ha, manda Skarel bilan qanaqadir o'zi yo'q. Ikkalasi ham 5 уровень gacha ko'tariladigan оружие lar. Ha, Menda bitta ular ham Vektor yo'q past bor. bo'lsa kerak edi. Да, bo'lishi mumkin. Menda bitta Vektor yo'q-da, shu Vektor kelsa hammasi bo'lardi menda ham. Sizdagi Vektor ham bor-u. Manimcha arab serverida kelgan emasmi? Да, boshqa serverda kelgan. O'sha bizga kelmagan. ko'rmaganman-da. Va Yevropa serverida aka. Anaqa Sardor Botir. SDSmi o'sha paytda siz o'zgartiruvdingiz anaqa regioningizni. Men 60 kunda o'zgarar ekan, nima keragi bor, o'zimizga ham kelib qoladi deb kutganmiz-da biz. U yoqqa kelgan bizga ham keladi deb kutganmiz. Sardor aka aydor ekan. Ha, aldaganda kelmaydi, oching deyish kerak. Uzr. Xo'p, bo'lmasa bunda ham o'zi ochiladigan hech narsa qolmadi, adashmasam. Yo'q bo'lsa kerak. Нормальный uzun bo'ldi. Populyarsiyni tashlash bilasiz-ku. Qancha populyarность bor ekan o'zi? Ha, hech qancha yo'q ekan. Всё. Ha, Papoyans ko'rsataman dedingiz, o'zi gapirib bering. Ha, короче, o'sha nimangizni IDingizni aytib yuboring-da. 520 635 635 53 14. Hali друзья telefondalar. Yo'q, bu akkauntda yo'q-da. Qanaqa Tashlab qo'ying siz bor. O'sha reyting. Ikkinchida. 9,5 million. Да. Eskinikini eslaysizmi, Abdulaziz aka? Bu akkaunt anaqa eslanindimi bo'ldi bu akkaunt? Ha. Komil Yo'q. Yaqindagi eskiniki, yaqindagi eskinikini. Yaqindagi eskiniki сказка bo'lgan. Ha. Undan oldin Uni yana oldingisini biz bilamiz, bo'ldi. Ha, undan oldingisi O'zbekistonda bo'lgan bu akkaunt? Birinchi qo'li O'zbekistonda bo'lgan bu. Ha. Да, O'zbekistonda bo'lgan. Uni old menlar taniydi. Да, tanish birodar bo'lgan. Xo'p, bolalar, bo'lmasa bugungi hamma open caselarimiz tugadi. Hammanglarga kattakon rahmat. Xudo xohlasa yana 1-2 kunni ichida yangi videolar chiqadi. Yangi ideyalar bor. Xo'p, shu narsalarni qilishga harakat qilamiz. И mana shu Ramazon oyida sizlarga bitta ham juda ham zo'r yangilik bor. Men o'zim konkurs boshlamoqchi bo'lib turibman. Ya'ni mana shu roza oyi kelgani uchun 100 ta RP tarqatiladigan konkurs bo'ladi. Xo'p, bu konkursni shartlari hammasi Telegram kanalimizda bo'ladi. O'sha kanalga kirib turib bemalol ko'rsalar bo'ladi. Xudo xohlasa, 4-5 kun ichida konkursimizga start beramiz. Hamma prizlarni ham qo'yamiz. Hammaga rahmat, charchamanglar, sog' bo'linglar.